Men tanamni yoshini bilish uchun har xil holatda o'rnimdan turib ko'raman. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Siz o'zingizni necha yoshligingizni bilasizmi? Pasportingizga qarab aytmang. Qalbim 18 yosh demang. Tanangizning yoshini necha yoshligini bilasizmi? Men tanamni yoshini bilish uchun har xil holatda o'rnimdan turib ko'raman. Ya'ni yerga to'liq o'tirib, so'ng o'rnimdan turaman. Yerga xuddi haligi oyoqni mashni kres holatiga qo'ygandek o'tirib olib, keyin o'rnimdan turaman. Yoki o'rnimga stolga o'tirib olib, keyin o'rnimdan turaman. Agar siz yerda tanangiz egilgan holatda, bukilgan holatdan tik holatga turayotganida qo'lingizni biron narsaga tayansangiz, tirasangiz, keyin o'zingizni ko'tarsangiz, keyin belingizni rostlasangiz, keyin yana bo'lmagandan keyin qo'lingizni berib yubor desangiz, demak, sizning tanangiz tonus, sizning tanangizning tonusi ancha ham pasayib, susayib ketgan yoki tanangiz qarigan desak bo'ladi. Demak, sizning yoshingizni sochlaringizda oqarganligi emas, sizni yuzingizda paydo bo'lgan juda ham ko'p yoki yo'q ajinlar emas, sizning tanangizni tonusi, muskullaringizni tonusi xalqi berar ekan. Muskullarimizni atrofiyaga uchrab, kamayib ketayotganligini belgisi avvalo sarkopeniya, ya'ni muskul kamayganligi. Bu mana shu xunuk ko'rinayotgan bo'lsa ham oyoqdagi mana shu katta, mana oyoqni ko'rdinglar, mana shu yerda 4 boshlik katta muskul bor. Mana shu muskul kamayib ketgandan keyin shu muskulni miqdori, qalinligi, ichidagi tolalari, ichidagi innervatsiyasi umuman olganda kuchi kamaygandan keyin inson o'zini mana shunda rostlash uchun o'sha kuch yetmaganligi uchun, sizni tiklab oladigan kuch muskullaringizda yetmaganligi uchun siz qo'shimcha kuchni qo'lingizdan, birovdan, yerdan, tayanchdan topasiz va endi mana qilib turasiz. Xo'p, juda ham qiziq mavzu ekan. Unda men necha yoshdaman? O'tiring. Oyoqlaringizni krest holatida o'tiringda, o'shanday turing. 25 yoshdasiz. O'tiring. Tizangiz birga bukilgan holatda cho'kkalang. Hech narsaga tayanmasdan o'rningizdan turing. Siz kamida 35 yoshdasiz. Stolga o'tiring. Stolda ham tayanmasdan bemalol o'rningizdan tura olyapsiz. Ya'ni stoldan turayotganingizda tayanmadingiz, qo'lingizni tiramadingiz, bir narsaga egilmadingiz, 2 marta harakat qilib o'ynay olmadingiz. Siz 40 yoshdasiz. Endi 50 yosh belgisi, 60 yosh belgisini o'zlaring bilasizlar. Hatto namoz o'qiganda ham 2-ta, 3 marta, 4 marta qo'lini yoqqa buqa tirab, keyin turib, keyin tirab, keyin turiladi. Bu 60-55 yosh ko'rsatkichi hisoblanadi. Lekin 60 yoshda ham siz japs birdaniga sakrab tanangizni bir qomatdan ikkinchi qomatga o'tkazib olish xususiyatingizga ega bo'lishingiz mumkin. Bu tanangizni yoshligidan dalolat beradi. Yana qo'lingizni shunday ochib, mana shu tarixcha bormi yo'qmi? Qo'lingizni muskullarini orasida, barmoqlarni orasidagi muskullar sarkopeniyaga uchrab, sarkopeniya degani kamayib ketdi degan. Kamayib ketdimi yo'qmi? Bu sizni yoshingizni belgilab beradi. Demak, bugundan boshlab siz tana yoshini ham hisobga olishingiz shart ekan. Bu sizni tanangizdagi yog'lar ko'pligi, bu sizni tanangizdagi muskullar kamligi, bu sizni tanangizdagi muskullarning ichidagi kuch kamligi, tonus kamligi, sarkopeniya. Bu esa demak, sizni tanangiz ancha og'irlashib, charchab, qarilikka qadam qo'ygani belgisidir. Nima qilish kerak? Albatta, tanangizni tonusga keltirish kerak. Bu degani har kuni kamida 2 soat yurishingiz kerak. Bu degani kamida
o'tirib turish mashqlarini kamida bir necha 10 martalar bajarishingiz kerak. Bu degani faqatgina tanaga nagruzka, tanaga yuklama berishdan tashqari miyaga ham yuklama berish kerak. Miyaga berilgan zarbalar bu jahl, miyaga berilgan qarilik belgilari bu asabiylik, miyaga berilgan erta qarish xususiyatlari, xotirani pastligi bu kayfiyat yo'qligi hamma narsadan bezib ketish. Tanangizni va psixologik sog'lomligingizni mujassamlashtirishni birinchi qadami necha yoshdaligingizni aniqlang. Aniqlab bo'ldingizmi? Uni yoshartirishga harakat qiling. Harakat qilyapsiz, bo'lmayapti bilemmi? Ovqat bab yeb qo'yasiz. Barib yurishga chiqqingiz kelmaydi. Baribir bir sabab topib, ma'muni qilishim kerak. Ma'muni qilmasam bo'lmaydi. Menga og'irligini hech kim tushunmaydi. Men hozir mana shu ishni qilsamgina 10 yildan keyin yo 5 yildan keyin mana bu ishlar qilgandan keyin unga harakat qilaman. Yolg'on gapirmang. O'zingizni aldaysiz. Men ham aldab turaman o'zimni. Ammo bilingki, o'sha aldovlardan kuchsizlanayotgan sizsiz, sizni taniyiz. Shuning uchun hozirroq tanani tonusga keltirish uchun pasporti, tana pasportiga yoshlikni chiroyli qilib, yoshsizish uchun sarkopeniyani, ya'ni muskullarni kamayib ketishini oldini olish uchun hozir harakatni boshlang. Sizga omad va kuch. Bizga murojaat qiling. Tana sog'lomligi, ruhiyat sog'lomligi uchun kurslarimiz mavjud va albatta bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Zebunso Ahmedova, doktor zebunso.uz saytidan biz haqimizda hamma ma'lumotlarni ola olasiz.